Nasib etdi nihoyat diydor. Ko'zlarimga keng bo'ldi olam. O'zim aylanay. Sendan bitta iltimosim bor. Telefoningni qo'yib tur, bolam. Qara. Sedana sepganman senga yopgan nonimda. Pista, bodom topganim bor dasturxonimda. Hech bo'lmasa meni yonimda telefoningni qo'yib tur, bolam. Oy bolam, o, oyday to'lib ber, qo'llaringdan tarvuz, qovunlarini so'yib ber. O, bolaligingdek chopqillab kel, bola bo'lib ber. Telefoningni qo'yib tur, bolam. Bosh ko'tarib shu matohdan qani? Onajonim, mehribonim, sizni sog'indim. Shirin so'z ayt, erkalat mani. Nima sani telefon tuqqanmi? Telefoningni qo'yib tur, bolam. Mablag'i qolmasa shoshilasan paynetiga. Tiqir-tiqir termilganing termilgan shuni betiga. Ha, o'tlar tushsin. O'tlar tushsin, kechqurunlari seni uxlatmagan o'sha internetiga telefoningni qo'yib tur, bolam. Ajoyibsan-da. Selfie deysan. Men bilan birga rasmlarga tushasan. Keyin uni alga oti nima edi? Instagramiga qo'yasan, layklar yig'asan. Suratlarda xo'p mehribonsan, xo'p dilkashsan. Ammo hayotda-chi? Yonimda-chi? Ha, bolama. Baribir yaxshisan. Yuragimni xushlab kel, bolam. Menga o'zingni boshlab kel, bolam. Keyingi safar kelayotganingda shu telefoningni mashinangga tashlab kel, bolam. Hayronman. Hayronman, qayoqdan ham keldi shunaqa telefon? Hammani es hushini oldi shu telefon. To'g'ri, olisni yaqin, og'irni yengil, yaxshi-yaxshi tomonlari bor, ammo evazigacha? Evaziga oramizdan sekingina oqibatni oldi shu telefon. Balki xato bordir onang so'zida. Lekin gap telefonda emas, odamni o'zida. Diydor qumsaganga diydorda ne'mat. Jon bolam, jon bolam, odam odamga g'animat. Omadingni tulpori chopqillab yursin. Shu bilan ishlaring hal bo'lsin, ko'ngling xo'p to'lsin. Onang faqat duo qiladi. Onang faqat duo qiladi. Duolari borib Yaratganni oldida senga layk bo'lsin.